Var ya. Uydan satıl yap, optum. Uydan şunu da kite yap. Yemge tay yer daha bulan hemen sen. Yemleşe tay yor. Sarda abi dünya aldı. Boy toç gazdan telefon konuşur olsun. Sarda karamaydı tam oldu. Ne oldu? Yine gel uzunluğu kayan karaydım. Bismillahirrahmanirrahim. Serdar Bey gibi koylardan hem bol olması da mallardan, namazadan, bukaladan bolsun diye gelmemiz için. Hekeler bugün saydılı hekemizdi. Firmeler yetkili. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Çorba Abzor kanalına kadirli abunayışları. Ve bizi müntezem küzatı barışı ekekiyorlar. YouTube işkabazları, çorba, mal, novaz, buka işkabazları. Hazırda biz. Nemengen bulayatı, Toraquron tümeni saroydağımız hekeler. Şu saroydağım taşlağıdağımız. Saydullah Kem, firmalardan. Assalamu aleyküm. Saydullah Kem. Eski abunacımız. Var mı Zeki? Zoomsuz. Rahmet, ne işte bugün ki? Bugün ya Huda Kolası 8'de. 8'de, Hunacan'ın sigirli novasına çıkartıp durardık. Bugün ki fakat pastiye novas. Hemen bu kadar. Yemge de yerlere. Videonun o harici görseniz Huda Kolası. Yemi çıkan haka, boyları, kilogramı, ama yaşları, pulları, hemen malumatını koldan kendine çekele. Yerinmesine bitti bitti narkaydı. Bekele Huda Kolası malumatını o bir işkere yaslayalımız. Videonu azalbatı var hiç görüp like'lan basıp kanalımızı mihmanlar payt sesle basıp kollak kollak tuşlisinden çıkarmayımız. Hürmetli abunayışlar bugün hafta günü ge düşende bugün 12. Ağustos 2024 yıl. Videonu azalbatı var hiç görün kanalında biz başladık. Saydılar ki var mı indi? Çarçama yapsın mı? İşte buna sıkıla buna çarçama. Yapsın mı? Zor musun? Kale firmalar ki. Yaksın ama zor. Sizde yap tanım bulma yap. Hop ki hop hop saat şey yaptı. Hekele abunayışlarımız için bitti bu kolandan çıkazeliydi bana kirlik. Bugün ya 9 saat neyse? 9 saat. Videoya çıkarışken vakti olmuyor kola yaptı. Videoya çıkarışken vakti olmuyor kola yaptı. Uydan satıl yaptı, optum. Uydan şunu da kite yaptı. Yemge tayyer daha bulan hemen sen. Yemleşe tayyer. Hakika bu kaç şabazlara gelip padili sakıtmayız. Bu yüzden bak odayım onlar iki. Haa o sigir bu. Sigir koyunlar bana. Birinciden boşta orağımız mı ki? Haa şimdiden boşta. Az birinciden ne? Boşta orağımız. Hani. Hopa gelin. Molo. Birinci sardı abi. Birinci. Hayırdan geldi, kaçan geldi? Ular Kanada çekerasidan kelgan. Kanada çekerasidan kelgan molla. Hop, yoshlarda naqa? Necha yil? Ular bular hammasi bir yoshda o'tgan, yemga tayyorlar. Bir yoshda o'tgan. Bir yoshda. Yemni bosish o'radi. Yemni shu bersa bo'ldi ketadi. Akalar mana bitta hozir ma'lumotlar berib, hop, zotlari qanaqa bular? Zotlari shu Qirg'iziston shvetlari-da. Qirg'iz shvetlari? Ha. Shu Kanada chegarasida mollar deysizmi mana? Lekin orqasi keng mollar. Bo'yini o'lchab qo'yamiz saydilarga. Bo'yi Sardarbek o'lchandi. Nechta? 1 undan past yo'q mollarda. 1 undan past yo'q. 1 undan past yo'q. 1 10 plusga olishaveradi. 1 10 plusga olishaveradi. Kilogrammlarichi? Kilosini endi to'shni alaysini bilmaymiz to'g'ri. Bizga xom chanchab yetib kelgan kilosini mundaqa bo'lmaydi. Tortilmagan. Xullas shu mollar bo'lasin-a? Shu mollar. Lekin bo'yini 1 undan plus. 1 undan kami yo'q. Oyoqlari ham akala vaqti baqvat o'sha buqoni ham tirsillamalar mana. Şimdi tozalar. Dasi yasqa yecha bo'ladi. Oqtumsiz. Sardar abi dunyo oldi. Boy toshkazdan telefon qilishib olsa, Samarqandga yetkazib beramiz. O'zbekiston o'ylab, dunyo o'ylab, ha? Mana. Dunyo o'ylab, telefon qilishib olsa, Samarqandga yetkazib beramiz. Aytdim mana bu mollarni ishqvozlarga tavsiya qilamiz. Yemda atalan boshlaveradi. Hamma narsani ko'taraveradi. Mana o'zi kun salqinlab qoldi. Ha, yemni bayoy bossa bo'laveradi. Bayoy bossa bo'laveradi, kelinglar. Haqiqa ishqvozlarga tavsiya qilamiz. Dasiyasi butun O'zbekiston bo'ylab, akalar. Hammasi 1 10 plus. 1 10 plus. Sardarbek asli bo'yiga qaramaydi-da molni. Molni eniga, uzunligiga ham qaraydi. Boqib yurgan molni tushungan akalarimiz bo'lsa o'zlari bilishadi. Buni bo'y emas, shu tarozini buzoraman deganlar, ha? O'shunaqalari bu. Taroziga zo'r keladi. Ha. Necha kun bo'ldi kelganiga? Sardarbek bular kelganiga 2 kun bo'lyapti. 2 kun bo'ldi. Sinovdan o'tgan, ha? Yeb ichishi, sog'liqlari hammasi sinovdan o'tdi. Qanaqa yem ashayda turibdi. Hop, hozir somon yiyapti bizda. Somon terdi-da, ya'ni. Uyutib, akala somon terdi qilib berilyapti, kepaylar sochib. Endi yemni bosishaveradi. Yemni bemalol bosishaveradi. Bitta vitamin ko'rdi qildirib olib akala. Shu 9 ta hammasini olib yemlasa bitta cho'tki mashina pulini akala. Hammasi. Xodoraza chiqarib olamiz mana. Shu mollarni yemlab kattagina daromad qilsa bo'ladi. Uchastka, ha? Ha, xudo. Uchastkani olib. Barakali. Molda baraka borsa. Molda baraka bor akala. Lekin yaxshilab mehr berish kerak. Ha. Yo'ni quruq somonni solib qo'yib, ha, saydilar aka. Unaqa bilan bo'lmaydi. Mehrni berib akala yemladi. Mana bu nomi yo'q, o'sha pochoqlar ham qishloq sharoitida aytgan tarvuz pochoqlari, ha? Ha, bu pochoq. Lekin bular bu buqalar lekin pochoq nimalarda o'ziga qanoat qilmaydi bular. Lekin yem bosish kerak. Yemga tayyor-da bular. Yemlashga tayyor. Hamas Sardarbek o'sha oq tumshuq, oq quloq hamasi. Oq tumshuq, oq quloqlarini akala. Haqiqa ishqvozlar uchun tavsiya qilaman. Ikki mahalda Erdillar ham baqvotda bularni.
2 mahaldan yemdi bosish o'radi. Ha, bemor oldi. 2 mahal chiroyli qilib yemdi berib turib orasida. Yeb ichishiga sog'lig'iga 1 hafta 10 kun garantiyasini beramiz. 1 hafta 10 kun garantiyasi bor. Yemasa ichmay qolsa, uka deb telefon qilsa, molni almashtirib beramiz yo pulni qaytib beraveramiz. Almashtirib yoki pulni qaytib beraveramiz. Narxlari qanaqa? Donaga aytamizmi? Sardarbek, mana shu to'rttasini bitta aytaylik. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Bo'lmasa bitta yaxshilab qo'yib beringda. Munosi birinchisi. Birinchisi. Qolari baqvotda. Bu qani mana shu baqvotlardan. U bitta. Bitta-bitta ko'rsatib bilmayman, shular mana. Bu ikkinchisi aka mana. Ha, mana ikkinchisi. Bu joyini ko'rib, ana joyini mana. Ha. Erinmasin, aylantirib. Munosi ikkinchisi. Ha, bu ikkinchisi. Munosi uchinchisi. Shu mana shu novcha ekan, mana shu. Yo, bu vabshe baqvot. Vabshe baqvot. Hali yana o'sadi. Ha, bular hali dahshat ketdi. Arqon tushmaganda bular. Uchinchisi bunisi. Bu uchinchisi. Munosi to'rtinchisi. Munosi to'rtinchisi. Vabshe bu qon ham tirsillamas. Turinsa. To'rttasini endi bitta yopishtirib aytaylikchi obunachilarimizga, Chorva Obzor kanali obunachilariga. Sardarbek, hamma o'yin bularni balat narxdan qo'yib turdik, to'g'risi. Endi bugun narx boshqacha. Endi sizning kanalingizda yengilroq qilib qo'yamiz. Endi sizning kanalingizda hozir biz yangimiz. Xudo xolasa yengil qilib qo'yamiz. Bularni 10.5, 10 million 800 mingdan qo'yib turdik. Boshqadan, boshqa joyda. Yo'q, boshqa joyda, bozorda ham shunaqa bo'lyapti. Ha. Endi bozordan arzon bo'lsin-chi bugun? Xudo xolasa telefon qilsin, bozordan arzon bo'lsa telefon qilishadi Sardarbek. Xudo xolasa 10 million so'mdan to'rttasi bir joyga ketaveradi. O'zbekiston bo'ylab. Hamma joyga yetkazib beramiz. O'zbekiston bo'ylab desak, hozir ikkitasini yo bittasini olaman desak, qayerdir olib bera olmay qolamiz. Lekin ikkita olishadigan bo'lsa Samarqandga yetkazib beraman. Ikkita olsa Samarqandgacha to'rtta bo'lsa O'zbekiston bo'ylab, ha? Yetkazib beraveramiz. 10 million so'mdan kelishadigan joyi bor, ha? Vodiy bo'ylab qolsa bitta olsa ham yetkazib beramiz. Vodiy bo'ylab bitta bo'lsa ham. 1 soatda yetib boradi. Xudo xolasa 1 soatda yetib boradi. Mana shu to'rttasi. Bu to'rtta 10 million so'mdan kela, narx qulay. Chunki narx qulay. Shohidan qanchaga bo'ladi telefon qilsa? Shohidan teriyashlar SMG'ga chiqyapmiz. Mana mana shundan sal oroq-oroq. Takinoram 11 millionga bir shu oldi. Hozir detallar chiqib ketganda o'zimiz ko'rdik-ku, 10 milliondan, lekin yaxshi, xudo xolasa narx zo'r bo'ldi. Xo'p. Endi nechtali? Sardarbek, mana shu ikkalasini jupiga chiqaraylik. Jupiga. Ikkita polvonidan. Hasan Husan desa ham bo'ladi. Shunaqa. Boshda bir xil. Shuni ham, uni yalligisini ham qarang-da, sifatlarini ham. Sifatlari ham zo'r, xudo xolasa. Sardarbek, bizda soni emas, sifati muhim. Soni emas, sifati muhim. Sifati muhim. Uzunligi qanaqasi, orqalari unaqa raketa dumbasi emas, hali orqasi past emas. Asmas. Nech bo'lindi ikki jupi? Sardarbek ikkalasini jupiga ham telefon qilsin. 9 million 800 ming so'mning xayri bor, kam. 9 million 800 dan? 9 million 800. Xayri ham bor. O'tib beramiz. Dastavga Samarqandga dastavga? Dastavkasidan nuqta arg'amchidan umuman o'ylashmas. Nuqta arg'amchidan bepulmi? Bemor. Duo qilsa bo'ldi. Duo qilsa bo'ldi. Barakasi bersin akalar, rozi bo'lib, lekin mana. Hop, bu ikkovi menda. Bu ikkalasi. Mana. Bu ikkovi ham xil ekan bir-biriga. Bu ikkalasi Sardarbek monosi bor. Ha. O bo'yinlarni qarang-da, o'zi chiqib yotibdi. Ha, haqiqatan bu qolaga o'xshab akalar. Bo'yinni ko'ringlar, mashallah. Polvon. Ayiqqadan beraman deganlar ikkalasi. Ayiqqadan beradi. Xudo xolasa. Yeb ichib vabshe konkret deganda, yeb ichib. Yeb ichib qondilarni ko'rib turibsiz o'zi. Hali bo'g'oz sigirlarga o'xshab. Ha. Ularga Sardarbek keldi, kelgandan to'g'risi pardoz berilmagan. Mana o'zi turibdi. Ha, yeb ichib yotibdi. Yemashagini beryapmiz. Hop, bu jupiga nech pul? Bu Sardarbek bu ikkalasini 9.5 million so'mdan kami bor o'tib beramiz. Samarqandgacha. Samarqandgacha dastavkasini vodiy bo'yicha dastavkasini o'ylanishmasin. Dastavkasidan muammo yo'q. Akalar telefon qilasizlar, xohlaganlaringizdan 4tasi 10 million so'mdan, 2tasi 9 million 800 dan, 2tasi 9 million 500 ming so'mdan akalar narxlari vabshe qulay. Ishqovozlar uchun mana bitta olaman degan telefon qilsa orasidan narxim kelishaveramiz. Yarimta ikkita qo'shni bitta olaman desa ham yetkazib beraveramiz. Ikkita qo'shni bitta olaman desa ham yetkazib beraveramiz. Dastavkasidan muammo yo'q. Liboy bet bo'ladi, xudo xolasa. 24 soat telefon qilishaveramiz. 24 soat akalar mana. Lekin kommentariyaga otangiraman deb akalar bir layklan tirsizlab gumburlatveramiz mana. Ishqovozlar telefon qilsa ish bitaveradi, ha? Oy, telefon qilsa ish bitadi. Bitmaydigan narsani o'zi yo'q. Bitmaydigan narsani o'zi yo'q. Yo'liga yuriladi. Ha, voy, bizda uni ozginasiga qaralmaydi. Ozginasiga qaralmaydi akalar, xudo xolasa. Liboy paytil bo'lmasa ham ishlaring bitaveradi. Ular 50 ming 100 mingga qarab sotmaymiz. Har kuni 10-ta 20 talab sotilyapti Sardarbek. 50 ming 100 mingga qaramaymiz. 50 ming 100 mingga qaralmaydi. Yo'q, bunaqasi yo'q. Yaqin. Darakasi bersin, lekin narxlar zo'r bo'ldi akalar. Tezroq telefon qilaverasizlar. Bunaqa buqola tez sotilib ketadi. Chunki o'zlari ham mana internetda ko'rilmay qoldi, uyda beryapti akalar. Arzon-arzon. Xo'sa, uyda yengil ketyapti Sardarbek. Savdogar akalarimiz ham telefon qilsa ish bitaveradi. Yana demak, narx qulay bo'ldi. Telefon qilsa ish bitaveradi. Aynan siz Musobirdan akalarimiz telefon qilsin, yanada narxini yengillatib beramiz.
Rostdan yengillatdi. İşi bitadi. İşi bitadi, bitmaydi o qanlar. Bir gazib yasa, akalar. Telefon qilasiz, olsa işi bitadi. Musofirdan mansalang bo'ldi. Musofirdan akalarimiz uchun bir addushi narx bomba bo'ladi mana. Olib boqqan tashlab qo'yasiz, akalar. Foydani to'kib qo'yadi, Alloh xolasa. Ha, bular o'sha pulga ko'maydi oxirida. Pulga ko'maydi. Kuzgacha boqilsa mollar zo'r ketadi. Kuzgacha boqilsa bo'ldi, akalar. Mollar lekin mana shu zo'r ketadi. Ish qolsa deb o'ylanglar mana. Mana bu bo'ynini ko'ringlar. Xudo xolasa. Bo'ynlari chiqib yotibdi o'zi. Bo'ynlari chiqib. Bulardan lekin ish qolsa boqaman desa, akalar narx arzonga berishadi. Saydullarga bugunga shular-a? Bugunga shular, Xudo xolasa ertaga yana kelyapti. Ertaga yana yangi partiya kelyapti. Ertalabda keladi. Ertalabda keladi. Sardarbek har doim chiqarganimizda yomon kelganda video agar chiqarganday bo'lsa 40 minut 1 soatda mol tugayapti, to'g'risi. Tezroq telefon qilishaveradi. Yangi narx yengil, sirani sotayapmiz. Chunki bugun kechasi yana keladi, ertalabga yana chiqaramiz. Bo'ldi, Xudo xolasa ertalabga. Yana kanalimizda yangi partiya ko'rishingiz mumkin. Nomer deb aytoringchi. Nomer 93-lar. 93-lar. 65 15 97. Telegram hisoblab bor. Bor, telefon qilish olsun. Bepul. Akalar 24 soat aloqaga chiqib qorasiz. Narxi va shuqli ertaga yana yangi partiya bor. Hurmatli obunachilar, hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.